Domitamız 6. ders 2. kısmı heart yürek. External features bu taşkı tam ondan uzge hasilge. The heart lies obliquely. Obliquely degeni kışık cöyleşgen yani yürek toğrıymaz belki. Bana bunda diagonal halette yatken bula. Within the middle mediasin, right? Bu kendimizde mediasin de orta kısmını egelleydi. Mostly posterior to the sternum. Ne kub halatlarda sternumda, yani tuş suyagini arka kısmında cöyleşken bula. Taşkı tam ondan yürekte çegereleri hem de yüzelerge bölüşümüz mümkün. Çegere bu border, yüze bu surface. Birinci nöbette borders of the heart. Yürekte çegereler. 10 çegere, yani mana 10 çegeremiz. Kaysa aza, yürekni kaysa kısmıdan hasıl bulu yaptı. Right atrium, mana right atrium. Left border, yani çap çegerası. Bu yanda left ventricle, bu yerde çap karınca. Apex, bu Allah da mana kısım. Bu yürek 3'ü deyildi. Apex virhuşka. Intercostal, 5. intercostal space'ke doğru geledi. Çap tamamdan 5. korkalar ara boşlukka doğru geledi. Superior border, yukarıdaki çegerası. Bu right and left auricles, yani bana bu kulakça deyildi. Oyn bölmeçanın kulakçası hem de çap bölmeçanın kulakçaları var. Bana şu kulakçalar tamamen. Hem de conus arteriosus of the right ventricle. Yani bana bu kısmımızdan bana çigerene hasıl kılıyor. Auriklar hem de conus arteriosus. Paske çigeremiz inferior border right ventricle tamamen. Diyafragmaga yot duruyduken işte kub kısmını oyn karınca hasıl kıladı. Demek oyn çegere, çap çegere, pastki çegere, hem de yukarıdaki çegeresi. Oyn çegere, oyn bölmeçe, çap çegere, çap karınca. Çünkü çap bölmeçe arkada yotken buladı. Pastki çegeresi oyn karınca, yukarı çegeresi. Bölmeçelerde kulakçaları hem de konus arteriosus oyn karınçaniki. Bundan taşkarı bana bu en üçke kısmı da cöyleşken üçlü kısmı yani bunu konus simon böyle diyen bu sek yürek şeklinde. En üçlü kısmı apex değil. Bu stilde virhuşka. Ringinologic features görünüşü. Right atrium, right ventricle. Left ventricle. Hem de left atriumda endi orqa tomonda bu yerda faqatgina quloqchasini ko'rish mumkin. Xolos. Aortic node bu aortani mana bunday ketgan deb hisoblaydigan bo'lsak, aortaniki bo'ladi. Superior vena cava, inferior vena cava, bu yoqqa mana right atriumga kelib quyiladi. Surfaces of the heart, yurakda yuzalari. Posterior surface, orqa tomondan yuzasi. Aytib o'tganimizdek, orqa tomonda demek bölmeçe buladı. Bana uşa çap bölmeçe. Ezafvorgusga yakın rağmen orka tamamda türeydiğen kısmı left atrium hisoblanadı. Anterior surface oldingi tamamda. Yani sternocostal surface hem deydi. Yani tuş suvagi yapışıp, tuş suvagi karab türeydiğen kısmı anterior surface de right ventricle buladı. Bu bana. Bir yerde right ventricle. Inferior surface pastki kısmı, pastki kısmı diaphragmatic surface. Bu yerde endi asosan left ventricle tomonidan hosil qilinadi. Left surface chap tomonidan hamda right surface o'ng tomonidan yuzalarini agar masalan chap tomonda bu yerda chap qorincha bor, o'ng tomonda bo'lsa o'ng bo'lmacha bor. Mana shunday yuzalardan tashkil topgan. Mana shakliga qaraydigan bo'lsak, mana orqa tomondagi orqa yuzasi bu left atrium, oldingi yuzasi bu right ventricle, chap yuzasi bu left ventricle, pastki yuzasi asosan left ventricle, o'ng yuzasi bo'lsa right atrium bo'ladi. Sulcus barazda, ya'ni
arıqça desek bo'ladi. Yurakda chuqurliklar bor. 3 ta asosiy sulkuslar bor. There are three main sulci. Coronary, anterior and posterior interventricular. Koronar oldingi va orqa qorinchalar o'rtasidagi. Qorinchalar aro sulcus, arqchalar. That course of the surface of the heart. Yurakni mana bunday oladigan bo'lsak, mana shu oldingi qismida bitta chiziq bo'ladi. Orqa qismida arqchasi bo'ladi va orqa tomonda yana mana bunday gorizontal ketgan yana chiziq bo'ladi. Arqcha bo'ladi. Mana shu asosiy sulkuslar hisoblanadi. Bu yerda asosan tomirlar o'tgan. Bular tomirlar uchun hamda tomirlarda atrofida epikardial yog' o'tgan bo'ladi. Bu rasmni ko'rsatadigan bo'lsak, mana anterior interventricular sulcus, posterior interventricular sulcus hamda coronary sulcus. Coronary sulcusda coronary sinus o'tgan bo'ladi. Vena bu yerda bor. Chambers of the heart. Chamber degani kamera bizda deyiladi, yurak kameralari. Yurakni bilamiz, 4 kameradan tashkil topgan bo'ladi. Right atrium, left atrium, left ventricle hamda right ventricle. Right atrium inferior vena cava hamda superior vena cava quyiladi. Schematik tarzda chizamiz. Right ventricledan chiqadi pulmonary trunk, ya'ni o'pka poyasi, o'pka arteriyasi. Left atriumga kiradi 4 pulmonary vein, o'pka venalari. Left ventricledan chiqadi aorta. Mana shunday. Men asosiylari biz bu yerda coronary sinus yoki boshqa mayda venalarni nazarga olganimiz yo'q. Asosiy katta tomirlar shular. Chamberlar mana 4 ta. Right atrium hamda right ventricle o'rtasida klapan bor. Left atrium, left ventricle o'rtasida klapan bor. Left atrium bilan left ventricle o'rtasidagi klapan biz mitral klapan yoki ikki tabaqali bicuspid, bicuspid klapan deyiladi. Right atrium bilan right ventricle o'rtasidagi klapanni tricuspid, tricuspid ya'ni 3 tabaqali klapan deyiladi. Bundan tashqari pulmonary trunkga bu yerda klapan bor, yarim oysimon klapanlari hamda aortada bilan left ventricle o'rtasida yana bitta aorta klapani bor. Bundan tashqari inferior vena cava'da ham klapani bor, superior vena cava'da klapan yo'q. Right atrium o'ng bo'lmacha. Biz endi o'ng bo'lmachani asosiy holatlarini bir aytaylik, asosan qanaqa strukturalardan tashkil topgani to'g'risida gaplashamiz xolos. Birinchi navbatda auricle, aurusdan, auricle quloqcha degani mana o'sha o'ng bo'lmachani quloqchasi. The appendage deyiladi, ya'ni ortiqcha bir o'simtasi. Ichida mana bu shakli bu ham bo'shliq bor. Dopalnitelni qo'shimcha rezerv qon o'zida tutgan bir struktura hisoblanadi. Sinus venarum. Sinus venarum bu venalarda sinusi, sinus pazuha deyiladi, ya'ni bu bo'shliq. Kengaygan bir bo'shliq. Crista terminalis. Crista terminalis bu mana yurakda bo'lmachasini ochgan bo'lsak, bu tomonda mana ko'rinib turibdi. Crista terminalis, terminal, terminalni grebing deyiladi, ya'ni qirra, terminal qirra. Agar buni qaytib mana bunda yopadigan bo'lsak, chetda mana shu joylarga to'g'ri keladi. Mana shu crista terminalisdan qorincha tomonga yaqin ketgan qismi trabekular qism hisoblanadi. Mana ko'rganingizdek, silliq emas. Bundan yuqori qismi bo'lsa, mana silliq joylashgan bo'ladi. Ya'ni bu smooth part of right atrium, bu bo'lsa trabecular part of right atrium deyiladi. Fossa ovalis, fossa ovalis bu mana bu yamochka, ya'ni chuqurcha, bu foramen ovalis, ya'ni внутритробный paytda bola homila qorindaligida onani mana shu yerda teshik bor, foramen ovale degan bitta shuntimiz. Ana shu tug'ilgandan keyin yopilib ketadi, yopilib ketganda o'rnida fossa ovalis qoladi. Mana ana shu fossa ovalis. Right atrioventricular valve yoki tricuspid valve bu endi klapanimiz mana.
aytib o'tganimizdek, right atrium bilan right ventricle o'rtasida 3 tabaqali klapan bo'ladi. Qisqacha overview qilaylik. Xo'p, demak, mana right atrium, left atrium, right ventricle, left ventricle, interventricular septum, demek qorinchalar o'rtasidagi devor, bu esa interatrial septum, ya'ni bo'lmachalar o'rtasidagi devor. Right atriumda superior vena cava mana kelyapti. Yuqori tomondan, pastki tomondan inferior vena cava, pastki cava vena. Bu yerdagi teshik bu coronary sinus uchun. Demak, yurakni o'zini o'zidan chiqadigan venos qon, venos tomirlar kirish uchun. Mana bu mana tricuspid valve. Bu mana mitral valve klapan. Mana bu nimamiz, ya'ni bu yerdan chiqayotgan, da? Pulmonary trunk. Bu aorta. Mana bular. Bu pulmonary vena. Venalar. Bu yerda ham yarim osmon klapanlar bor. Semilunar valves. Demek right atriumda aytgan fossa ovalis. Mana fossa ovalis joylashgan qismi. Interventricular septum ikki qismdan tashkil topgan bo'ladi. Membranus part, peripunchita часть deydi, ya'ni yupqaroq qismi, hamda mos muscle, ya'ni mushakdan tashkil topgan qismi. Left atrium. Left atrium, ya'ni chap bo'lmacha, bu yerda ham auricle bor. Mana auricle qismi quloqchasi. Bu yerda 4 ta ochilish bor, opening. Upper right and left hamda lower right and left pulmonary veins. Bu yerda pulmonary veins, ya'ni o'pkadan keladigan venalar kiradi, bular 4 ta bo'ladi. Then mitral bicuspid valve, bu endi qorincha bilan o'rtasidagi bu yerda ko'rsatilmagan klapan. Mitral klapan yoki 2 tabaqali klapan. Right ventricle, o'ng qorincha. Bu yerda trabecular carnae degan qism bor, ya'ni mesiste trabecula deydi, go'shtli trabeculalar. Trabecula deganda mana shular tushuniladi, mana. Adir budur. Demak, silliq emas. Papillary muscle bular, mana bular so'rg'ich sumon mushaklar. Nechta klapanda tabaqasi bo'lsa, shuncha so'rg'ich sumon mushaklar bo'ladi. Chunki bular mana shu klapanni ushlab turish uchun xorda tendri orqali klapanda bo'lmachaga ochilib ketmasligi uchun ushlab turishga yordam beradi. Nechta klapan tabaqasi bo'lsa, shuncha papillary muscle. O'ng tomonda 3 tabaqali, 3 ta papillary muscle. Chap tomonda 2 ta tabaqali klapan, demak u yerda 2 ta papillary muscle bor. Xorda tendini, xorda tendini rus tilida serdechna struna deydi, xuddiki yurak torlari deganidek-da. Ular mana bu ip hisoblanadi. Klapanda tabaqalarini ushlab turadi. Infundibulum. Infundibulum mana bu qismda infundibulum deyish mumkin. Biz hali aytib o'tganimizdek, konus arteriosus degan qism bor, mana o'sha konus arteriosus. Mana shu yer infundibulum, ya'ni varonka desa bo'ladi. Septa marginal trabecula bu o'ziga xosligi, o'ng qorinchani septa marginal trabecula mana. Ikkita qorinchani o'rtasida mana bunday ulab turuvchi trabecula bo'ladi. Moderator band ham deyiladi. Left ventricle chap qorincha. Bu yerda ham trabecula carnae bor, mana mesiste trabecula. Bu yer silliq bo'lmaydi ichki yuzasi. Papillary muscle ikkita bo'ladi, aytib o'tganimizdek, ikkita tabaqali klapan bu yerda, shuning uchun ikkita papillary muscle. Xorda tendinlar bor, mana xorda tendinlar serdechna struna, da? Aortic vestibula, bu endi aortaga kiradigan, aortani osti, nima deydi, ostonasi desa bo'ladi-da, preddverie deyiladi, vestibula. Bu rasmda bu ko'ringani yo'q. Yurakda gistologiyasi qisqa to'g'risida qisqa aytadigan bo'lsak, cardiac muscle
Straight bilamiz. Straight degani polosatı. Poperechny polosatı, ya'ni gundelang taraf. Mushak xuddi skelet mushaklar bilan bir xil, faqat farqlari bor ozgina. Buni rasmda ko'rib turgan birinchi yurak mushagi, ikkinchisi skelet mushak hisoblanadi. Yurak mushaklari smaller cells, ya'ni kichikroq bo'ladi hujayralari. Mana kichikroq. Bunda bu hujayralar singari uzun uzun emas. Va hamda yadrolari bitta yoki ikkita bo'lishi mumkin. Mana yadrolarni ko'rishimiz mumkin. Va mana shu yadrolarda joylashuvi hujayrani sentrida joylashgan bo'ladi. Nimada skelet mushaklarida bo'lsa, periferiyada joylashgan bo'ladi. Bitta oladigan bo'lsangiz, periferiyada joylashgan va ko'proq yadrolardan tashkil topgan bo'lishi mumkin. Bu qisqagina bir-biridan farqi. Layers of the heart, yurakning qavatlari. Yurakda 3 qavatdan tashkil topgan bo'ladi. Eng tashqi qavati bu epikard. Epikard bu o'sha perikardda visceral qavat. Bir xil bitta narsa. Bilamiz perikard ustidan fibroz perikard, undan keyin parietal perikard hamda ichki qismi visceral perikard deyiladi. Mana parietal perikard hamda visceral perikard. Ichki o'rtasida perikardial bo'shliq suyuqlik bilan to'lgan bo'ladi. Mana shu visceral perikardni boshqachasiga epikard deb atashimiz ham mumkin. Mana shu yurakda eng tashqi qavat hisoblanadi. Yurakka yopishtiradigan va eng qalin qismi mana bu qism bu go'sht, ya'ni miokardium, mushak qismi hisoblanadi. Miokardium va eng ichki qismi bo'ladigan bo'lsa, bu endokard. Endokard yassi epiteliylardan tashkil topgan qavat hisoblanadi, anchagina yupqa va endokardni ham, epikardni ham ostida ozgina demak, connective tissue, ya'ni biriktiruvchi to'qimalar bor. Bu yerda mana arteriyalar, venalar o'tgan bo'ladi. Heart valves. Valve degani klapan degani. Demak, klapanlarimiz bicuspid, tricuspid. Bu rasmda kesmani qarayapmiz. I mana bu ikki tabaqali klapanimizda. Bu left. Uch tabaqali klapan, bu right. Tricuspid deyiladi shu. Chap tomondagi esa bicuspid deyiladi. Yoki boshqachasiga mitral desa ham bo'ladi. Endi bu klapanlarda demak, tabaqalari leaflet, leaflet, ya'ni mana leaflet yoki cusp deyish mumkin. Cusp, leaflet yoki cusp. Chap tomondagi mitral klapanimizda anterior hamda posterior. Mana shu leaflet tabaqalarimizni nomi. Rightda bo'lsa xuddi shunday anterior, posterior, anterior, posterior plus bu yerda endi septal leaflet ham bor, chunki bu yerda septum bor, o'rtada devor bor, ha? Devor tomonga qarab turgani uchun septal deb atalgan. Pulmonary hamda aortic klapanlarimizni semilunar klapan deyiladi, semilunar valve, ya'ni yarim oysimon. Ular 3 tadan kusplardan tashkil topgan, 3 ta tabaqalardan. Bularda kelib chiqishi hamda nomlanishiga keladigan bo'lsak, bular embrional rivojlanayotganda bitta tronkus arteriosusdan paydo bo'ladi. Ya'ni bular bitta tomir bo'lgan oldin. Va mana shu tomirda leafletlar 4 ta bo'lgan. Hozirgi aytayotgan mana shu tabaqalarimiz tronkus arteriosusida hosil bo'layotgan. Mana. Demak, bu qism oldingi tomon deb hisoblasak, anterior. Bu posterior. Bu yoqdan agar aytadigan bo'lsak, right desak, bu yer right. Bu esa left. Mana tronkus arteriosusida. Keyin bu ikkiga bo'linadi. Aorta hamda pulmonary trunk hosil qiladi. Ikkidan bo'lamiz. Mana o'rtadan yig'ilib bo'lib tashlasak, bu uchun ham right, right, left, left bo'lib qoladi. Endi oldingi tomonidan hosil bo'ladigan hamda orqa tomonidan hosil bo'lgan tomirlar oldingi tomonidan pulmonary trunk hosil bo'ladi. Pulmonary trunk oldinroq joylashgan. Yurakning oldingi qismida. Anterior, right,
Anladın mı? Left. Pulmonary trunk. Bana şunu klapın. Orka dumanızdan klapın. Posterior. Right. Left. Bu yanda aorta. Ve aortanın klapın. Kürtürgenimizde şunun için aorta klapanımızda posterior kuspu var. Yani posterior orka tabaka var. Oldingisi yok. Ha, oldingisi pulmonary trunk da var. Normal şun değil. Anterior kasp. Right left ikilas de yan var. Rasım gibi bana kaytağımız. Pulmonary. Bu. Aorta. Anterior kasp, posterior. Left, right. Left, right. Bana. Arterial supply of the heart. Yürekte kan bulan damlanışı. Hop, yürek miyokardı. İki de taç arterilerden kan aladı. Coronary arteries, yani right ham da left. Left ham da right coronary artery. Bu taş zaman arteriler, yani yürekli uzun çünem kan kiri. Taş zaman arterilerimiz ascending aorta, yani aortadan çıkadı. Aortanın root, da? Yani ildiz. Tamam, endi boshlanayotgan kısmıdır. Sinüsler var. Bana şu oyun hamda çap sinüslerden çıkardım. Bir de bu kendisi değil, bir klapınlar var. Bana şu klapında bana bu cahide bana teşik olan. Ha, bir gibi bana. Right. Coronary artery. Taş zaman arteriyası oyun tamamı gidiyordu. Yani. Bu tamamdan bu left coronary artery. Yani çap karanar arteri çıkardım. İpa bir ediyen bu ses bu yerge kan kaçan kirishi mumkin. Agar sistola bo'ladigan bo'lsa, ya'ni yurak qorinchasi, chap qorinchasi qisqarib, qonni hayda berayotgan paytda mana bu klapanlarimiz mana bunday tarzda suriladi ikki yonga. E, soatvesno bu yerga qon kira olmaydi mana bu joyga. Sinuslar orqali, to'g'rimi? Shuning uchun diastola bo'lgan paytda mana bu klapanlarimiz mana bunday yopiladi va endi teshiklar hali açık kaldı. Kan şunda içkeriye otuşu mümkün. Bu yerde blood flow enters the coronary arteries during diastole. Diastole paytda koronar arteriyelerge kan kiradı diyen bana mazmunu şu. Demek yürekli kan bilen tembirlerim için taş arteriyelerimiz, taş zaman arteriyeler, koronar arteriyeler diyelerdi. Bunlar ikide, right hamda left, aortanı sinuslardan hamda chap hamda o'ng aorta sinuslardan chiqadi. Aortik rutta joylashgan. Va diastola paytda qon mana shu tomirlarga o'tadi. Right coronary artery, o'ng koronar arteriyamiz. Shoxlari, asosiy shoxlari to'g'risida gaplashamiz. Mana right coronary artery mana shu. Sinatrial nodal artery, ya'ni bizda yürekli otkazıcı sisteması da yürekli kıskarışlı elektrik faalliğine tamamlar bir uçı tügünlerimiz hem de yollar var. Otkazıcı sisteması da şunda sin atrial node. Misal ki rağa yaplaşalımız bunu. Bana şu node'da demek tügünde kan bilen tamamlaş right coronary artery'nin vazifası. Bir şahı bilen. Atrioventricular node. Bu ham demek right coronary arteri tomonidan arteri qon bilan tamlanadi. Va ko'proq posterior interventricular artery qisqa qilib PDA deymiz. PDA arteriyamiz right coronary arterining asosiy shoxlaridan biri hisoblanadi. Endi bu yurakda sirkulyatsiyasini dominantligiga qarab har doim ham posterior interventricular artery yoki posterior descending artery o'sha PDA degani
shu arteriyasi. Right koronariyadan chiqmasligi mumkin. Ba'zida left koronariyadan yoki ba'zida ikkala arteriyadan ham qon olishi mumkin. Shuning uchun ko'proq holatlarda baribir PDA arteriyasi right koronariy arteriyaga tegishli bo'ladi. Bundan tashqari bu yerda keltirilmagan right koronariy arteriyaning yana bir shoxi ikki yonda joylashgan marginal arteriya deyiladi mana. Right marginal artery yoki ba'zi holatlarda acute marginal artery deyiladi. Mana bu skema juda ham foydali skema. Bu kesmasini oladigan bo'lsak, chap qorincha, o'ng qorincha va o'rtadagi devor arteriyalarimiz qaysi arteriyalar qonlan ta'minlaydi? Endi hozir mana left coronary artery'ni aytib o'tganimizdan keyin mana shu skemaga qaytsak, maqsadga muvofiq bo'ladi. Left coronary artery chap tomondan chiqadigan arteriya. Bu juda ham qisqa arteriya hisoblanadi. Chiqishi bilan left coronary artery mana ikkiga bo'linadi. Ikkiga bo'linganda bitta shoxi bu LAD, ya'ni left anterior descending artery hisoblanadi. LAD. Oldingi tomondan da. Va ikkinchi shoxi bu circumflex branch. Left circumflex artery LCX qisqa qilib aytiladi. Bu mana agibayishi arteriya, ya'ni o'rab oluvchi, aylanib o'tuvchi arteriya hisoblanadi. Va bundan ham marginal arteriya chiqadi. Faqat marginal arteriya bu yerda acute emas, balki obtuse deyiladi. Left marginal branch, obtuse arteriya. Qaysi qismlarni qon bilan ta'minlanishi juda muhim hisoblanadi. Mana endi qaytsak bo'ladi bu rasmga. Oldingi mana devorini ko'rib turganimizdek yurakda oldingi qismidan LAD qon bilan ta'minlayapti hamda interventricular septumda ikkita qorincha o'rtasidagi devorda. 3dan 2 qismini LAD, 3dan 1 qismini PDA qon bilan ta'minlaydi. LCX mana circumflex arteriyamiz chap tomondan asosan chap qorincha devorlarini qon bilan ta'minlayotgan bo'lsa, o'ng tomondan right coronary artery, o'ng koronar arteriyamiz. Va bu yerda papillaga e'tibor berishimiz kerak. Bu yerda papilla, mana bu papillaning nomini posterior medial papilla deyiladi. Left ventricle'da aytganimizdek ikkita tabaqa bor va uni ushlab turuvchi so'rg'ichsimon mushaklar ham ikkita bo'ladi. Shuni qon bilan ta'minlanishda ozgina o'ziga xosligi bor. Orqa tomondagi ba'zida prosto posterior deyiladi yoki ba'zida posterior posterior medial. Postero medial papillary muscle deyiladi. Mana shu nimani so'rg'ichsimon mushakni PDA qon bilan ta'minlaydi. Mana bu so'rg'ichsimon mushak bo'lsa anterolateral deyiladi. Yo prosto anterior yoki anterolateral. Bu so'rg'ichsimon mushakda ikkita arteriya qon bilan ta'minlaydi. LAD ham, ELCX ham. Ya'ni bu nimaga kerak? Misol uchun agar PDA da ishemiyasi va PDA da tomir bilan bog'liq muammo bo'ladigan bo'lsa, qon bilan ta'minlanishi buzilsa, posterior medial papillary muscle xavf ostida qoladi. Agar LAD bilan bog'liq muammo bo'ladigan bo'lsa, anterolateral papillary muscle uchun xavf ozroq bo'ladi, chunki u nafaqat LAD dan, balki LCX dan ham qon oladi. Shuning uchun qonsiz qolish xavfi pastroq. Bundan tashqari LAD, demak, anterior left ventricle wall oldingi qismini aytdik, qon bilan ta'minlaydi, 3dan 2 qismini interventricular septumda ta'minlaydi dedik va mana e'tibor berishimiz kerak gist tutami. O'tkazuvchi sistemaning bir qismi gist tutamini hamda apexni ham LAD qon bilan ta'minlaydi. A circumflex artery bo'lsa, chap mana yuzasini, chegarasini yurakda marginal branch orqali, ya'ni o'sha obtuse arteriya orqali hamda posterior inferior left ventricular wall bu orqa hamda pastki chap qorinchani devorini qon bilan ta'minlaydi. Demak, mana o'sha hozirgi nimani umumlashtirib aytamiz. Xo'p, left coronary artery hamda right coronary arterydan qon oladik. Mana right coronary arterydan bu yerdan chiqaramiz, left coronary artery bu yerdan chiqaramiz. Birinchi right coronary artery to'g'risiga to'g'risida ketadi. Так, right coronary artery. Right coronary artery orqaga o'tadi. Keyin orqaga o'tgancha mana bunaqa uzoq chiziq bilan chizamiz hamda orqa tomondan pastga mana arteriya ketdi. Bu PDA posterior descending artery. Bu arteriyamiz right coronary artery nomida qoladi. Va ikki yonida o'tayotganda
Mana yurak ikki yoniga mana bunday arteriya chiqaradi. Buni marginal artery, right marginal artery yoki acute artery deyiladi. Da? Acute artery. Va yo'l-yo'lakay bizda sinatrial uzilga shoh beradi, SA nodga. SA node artery hamda AV node arteriyaga qon beradi. AV node artery. Right coronary artery demek mana bunday kelib orqaga o'tib PDA ni hosil qiladi. Yon tomondan marginal SA hamda AV. Marginal right coronary artery PDA. Chap tomondan left coronary artery qisqagina bo'ladi. Mana va sразу ikkiga bo'linadi. Oldingi qismiga ketadigan arteriyamiz LAD left anterior descending artery. Orqa tomonga qayrilib ketadigan arteriyamiz left circumflex artery. Left circumflex artery mana orqaga ketdi hamda left circumflex arteriyadan chiqadigan left marginal artery yoki boshqachasiga obtuse artery deyiladi. Left oldingi tomonga LAG aylanib orqaga o'tdi LCX ikki yonidan chiqdi mana left margin yoki obtuse artery. E'tibor beradigan bo'lsak, buni mana bunday ishsak to'g'riroq bo'ladi. Xuddi yurakda koronadaqa, ya'ni tojdaqa mana bunday o'rab oladi. Shuning uchun ham tojsimon arteriyalar deydi. Xuddiki yurakka toj kiygizib qo'yganda. Da? Oldindan, orqadan, ikki yondan mana bu mana shu yurakni qon bilan ta'minlanishi. Dominantlik degan tushuncha bor, ya'ni posterior descending artery bilan bog'liq. Agar posterior descending artery right coronary arterydan shoxi bo'lsa, right coronary arterydan chiqadigan bo'lsa, buni right dominant deyiladi. 70-80% juda ko'p holatlarda shunaqa bo'ladi. Agar chap ya'ni left coronary arterydan left circumflex arterydan chiqadigan bo'lsa, buni left dominant circulation deyiladi. Agar ikkalasidan ham qon oladigan bo'lsa, bu co-dominant circulation deyiladi. Demak, PDA ga bog'liq. PDA qaysi arteriyadan chiqsa, shunga qarab right dominant, left dominant yoki co-dominant deyiladi. Venous, demak, bu yer yurakni qon bilan ta'minlagandan keyin endi u yerdagi venous qonni ham olib chiqib ketish kerak. Asosiy eng katta vena bu coronary sinus deyiladi. Mana orqa tomonda joylashgan coronary sulcusda coronary sinus. Coronary sinusga kelib deyarli hamma venalar quyiladi coronary sinusga. Great cardiac vein. Mana great cardiac vein oldingi LAD bilan billa ketadigan vena. Middle cardiac vein bu orqa tomonda PDA bilan ketadigan vena mana middle cardiac vein ya'ni katta yurak venasi, o'rta cardiac venasi hamda small cardiac vein da. Small cardiac vein. Bular hammasi coronary sinusga quyiladi. Coronary sinusga quyilmaydigan venalar bular vena cordis minimi, kichkina, juda ham mayda-mayda venalar bor. Bular yoki to'g'ridan-to'g'ri umumiy bo'lmachaga quyilishi mumkin va balki ba'zida ba'zi venalar kichkina vena cordis minimi chap qorinchaga ham quyiladi. Ya'ni arterial qon bilan aralashib ketib qoladi. Mana shu venalarimiz. Bu yerda qon bilan ta'minlanishida ozgina o'ziga xoslik bor. Misol uchun tasavvur qiladigan bo'lsak,
Mana şu arteriyalarımızda tromb hosil bo'lib yoki sujeniya bo'lsa, shu tomirni qisqarishi yuzaga kelayotgan bo'lsa, qon eng birinchi navbatda qonsiz qoladigan soha yurakni. Bu subendokardial soha hisoblanadi. To'g'rimi? Chunki bu yerda kamaygan qon mana bu zonalar ma'lum miqdorda qon bilan ta'minlanib turishi mumkin. Birinchi eng zarar ko'radigan zonalar mana bu joy bo'ladi. Subendokardial soha. Conducting system of the heart bu yurakda o'tkazuvchi sistemasi. Yurakda o'tkazuvchi sistemasi ya'ni yurak o'zi elektrik faollikka ega bo'lgan hujayralarga ega. Bularda pacemakerlar deyiladi. Eng asosiy pacemaker, ya'ni voditel ritma, ritm boshqaruvchisi deyiladi. Bu sinatrial uzil, sinatrial tugun. Bundan keyin mana sinatrial tugun, bundan keyin AV node, atrioventrikular tugun, bundan keyin giz tutami, giz tutamanın iki oyog'i, chap hamda o'ng oyog'i va oxiri Purkinje fibers, ya'ni Purkinje tolalarga bo'linadi. SA node bilan AV node o'rtasida internodal traktlar bo'ladi. Bachmann, Tarell, Winke, Bach degan yo'llar hamda chap qorinchaga, chap bo'lmachaga ketadigan yo'l ham bor. Yani Bachmann bundle bir shoh orqali chap bo'lmachaga ham ketadi. Sinatrial node o'zi nomidan aytyapti, sinus i atrium. Superior vena cava bilan atrium o'rtasida joylashgan. Sinatrial node keyin AV node ga boradi. O'rtada 3 ta yo'l orqali i AV nimaga chap tomondagi bo'lmachaga ham boradigan shoxlar bor. AV node dan keyin his tutami, his bundle. Giz tutami iki ta oyoq hosil qiladi. O'ng tomonga right branch hamda left branch chap tomonga. Chap tomonda yana iki ta oyoqqa bo'linadi, oldingi hamda orqa. O'ng tomon shunday o'zi ketaveradi. O'ng tomon o'tayotgan joy mana bu moderator band, hali aytganimiz septa marginal trabekula va oxirgi shoxlarimiz mayda-mayda bo'ladigan bu Purkinje. Hisoblanadi. Bu yerda elektrik impuls tarqaladi. Mana shu yo'llar orqali. AV node joylashuvi, AV node joylashuvi triangle of Kochda joylashgan, ya'ni Koch uchburchagida. Mana Koch uchburchagi. Demak, chegaralari coronary sinus. Ya'ni koronar sinus uchraydigan ostium teshik tadaro tendini payi hamda septal leaflet ya'ni tricuspid valve septal tabaqasi va mana shu joyda eng uchi shu triangle uchburchakda eng uchi AV node joylashgan joy hisoblanadi. Demak, Koch uchburchagini uchida joylashgan ekan. Important landmark hisoblanadi. Anatomical landmark. Demak, bu yerda umumiy qilib aytadigan bo'lsak, o'sha septa marginal mana trabekula, moderator bandda bu yerda o'sha nimani gis oyoqchasini, oyoq shoxlari o'tadi.